Xo'sh, житель, nimaga mani pullarimni o'g'irlading? Yo'q, men hali o'g'irlaganim yo'q, to'kib yuborma mendan. Qanaqasiga meni pullarim yo'q-ku? E, mana, короче, men seni pulingni o'g'irlaganim yo'q. Xayr, men ketdim. Yo, what's up, obunachilar? Nima gap? Yaxshimi? Savollar yaxshimi? Короче, sizlar bilan o'sha Rafiya Minecraft, obunachilar. Короче, videoga подписка bosinglar, obuna bo'linglar, unda borlar, videoni boshladik. Yo, obunachilar, короче, biz forazlarni yozishimiz kerak, obunachilar. Unda, obunachilar, videoni boshlamadik, chunki video boshlanib bo'lgan. Yo, obunachilar. Bolalarlar, короче, man bir tavsiyalarni anavi qotilman, lekin nima qotilman, o'zim ham bilmayman. Man lekin qotil bo'lganman shu kunlargacha, odamlar o'ldirganman. Yo, obunachilar. Sizlar har doim video beradigan vaqtimdan bor. Yo, obunachilar, короче, mana, короче, nima deyapti, obunachilar, o'zim ham bilmayman. Esimdan chiqib qoldi, короче, obunachilar. Nima bo'lyapti, короче, yaxshimi, savollar yaxshimi, короче. Sizlar bilan chunki o'sha Rafi emas, MC emas. Yo, obunachilar, okey. Kechirasizlar, kechirmanglar, kechirmanglar, kechirib tashlanglar. Yo, what the fuck, what the fuck. Bittasi qolib ketdi. Yo! Obunachilar, короче, ketdim man, meriya boraman buni. Okey. Okey, obunachilar. Meriga boraman hozir. Meriga olib boraman, obunachilar. Yo, Aka, obuna- yaxshimisiz? Aka, yaxshimisiz? Aka, nima gap, yaxshimisiz? Sen mani qishlog'imga keldingmi? Yo, assalomu alaykum, mer. Ha, va alaykum assalom. Короче, Rafiya keldi, qara. Xo'p, mer. Rafiya, nima gap? Ha, nima gap, mer, yaxshimi, sog'liqlar yaxshimi? Man, короче, soliqni olib keluvdim. Ha, ber unda. Mana. Ha, yaxshi, bugun yaxshi anavi bo'ptimi? Ha. Hosiling yaxshi bo'ptimi? Ha, zo'r bo'lgan hosil. E, boy ber aka. Siz Man, короче, 77 boshqaraman, bilsang, bilarsan. Ha, Bu mani akam, bu ukam, men bilmayman, egizakmiz. Faqat mani kiyimim boshqacha-da. Nimaga siz bo'yingiz past? E, jiddiroqmisan, ukam, mana buni qaragan. What the fuck? G'alati o'tirib oluvdingiz. Nimaga bizani qishlog'imizga tashrif buyurdingiz? Короче, mana akam, bu ukammi, singlimmi, opammi, короче, mani chaqirdi. Mer bilan nimaga chaqirdingiz? Jiddimisan? Bu mani ukammi, akammi, opammi, singlimmi, короче, man bunga uy kerak, jinni. Uy. Ha, bizani qishlog'imizda yashamoqchi bular. Ha, birinchi kunga albatta manimcha shunaqa. Ha, okey. Ha, boy aka, короче, sizga uy qurib berish kerakmidi? Ha, menga ukam, короче, man opammi, singlimmi, akammi, короче, mana shu bilan ovozim bir xil, bilsang. Ha, xo'p, man unda ketdim, man uy qurishni boshlayman, resurslarni. Ha, resurslar beraymi? Xohlasangiz bering, xohlamasangiz yo'q. Ma, manikidek xohlaganimdek bo'lishi kerak, ukam, beraman de. Ha, okey. Bu mer storyda aniq qilsa. Meni stolim, mani ham stolim, basharasiga bir uraman, onasinikiga kirmasdan ammasinikidan chiqadi. Yo, bunachilar, bo'ldi, bularni gapini eshitmaymiz, chunki bular so'kib gapirar ekanlar. Obunachilar, o'zi yo, obunachilar, mashta, obunachilar, короче, mashta video to'xtatib turaman. E, to'xtatmayman, hazillashdim. Yo, ha. Qo'ymaymiz, qo'ymaymiz, olamiz, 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 obunachilar. Yo, obunachilar, mana resurslar oldik. Короче, obunachilar, qayerdan u anta to'kildimi? E, manimcha boymer bo'lsa kerakda. E, boymer aka, nima gap? Taxtani ber, ukam, mana bu yerdan tushib ketdi. To'g'rilayotgandim. E, bo'ldi, to'g'irlab bo'ldim. Ha, yaxshi, ukam. Orada uyga man bitta quraman. Endi mani merim bilan bitta joyda o'ylasin. Ha, akam, ukammi, короче, shu bilan birga joyda yashaymiz, men ham qarashib yuboraman. E, yo'q, siz qilmay qo'yavering. Boring, ey. Братан, boring. Yo, obunachilar, короче. Короче, ukam, mana bu yerdagi meringni narsalarini to'zirlayman. Xo'p. To'xtang, faqat merdan so'rang. Men mani akam, opam, ukammi, короче, ukam ham amakim ham bo'ladi. No, God! No! Ukam. Ha, okey, man uni uy qurishni boshladim, obunachilar. Okey, u Yo'q, obunachilar, hozir nimaga подписка bosmayapsizlar? Layk ham yo'q. Tata ukam. Tata tur. Nima, layk bosishmayapti obunachilaring? Yo'q, bosmayapti. Nega? Bashasi mana shu matiga mashina bilan bashasini buzib yuborishim mumkin. Yo'q. Ana qara, ta'mini tatib ko'r, yaxshimi? Ha, bo'ldi, Mana bo'ldi. shunaqa urib qo'yishim mumkin obunachilaringga, obuna bo'lsin. Ha, xo'p, o'ziga ham ish тоже. Ha, youtubersan-u, to'g'rimi? Albatta. Okey, obunachilar. Obunachilar, короче, tez-tez qilib tashlash kerak, chunki sizlar zerikib qolmasanglar bo'ldi. Ukam nega zerikishadi? Bashasini qo'yib yuboraman. Ha, братан. Mani obunachilarim hech qachon mani videomdan zerikishmagan. Shu kunlargacha. Короче, obunachilar, nima gap? Yaxshimi, savollar, sizlar bilan emas, Rafael emas. Yo. Har doim flirt marta salomlashar ekanman-da obunachilar. Yo, obunachilar, короче, ante to'g'irlab olishim kerak. Yerlarni to'g'irlaymiz. Okey. Yerlarni ham. E, bo'lmayar ekan, nima qilyapsiz? Короче, ukam, короче, men otlarni to'g'irlab olaman. Ko'rib turibsan-ku. E, siz nima ish qilyapsiz o'zi? Короче, akamim, ukamim, opamim, singlimim, короче, tomorqasi edi-yu. Ha, O'shancha ozgina qarashi deyapman-da endi. Qiynalib qolyapti ekanmish. Ha, mayli. Ha, mayli, короче. Yeah, what the fuck? Pastga tushib ketayorum. Yeah. Mana daraxtlar nimaga berdilar obunachilar? O'zlari ham bilmasalar kerak menimcha. Zo'r stilda. Ukam, men bilaman. Chiroyli qilib lekin. Ha, okey. Yo, Короче, men akamim, opamim, o'zi uring mana shuni, boymar ekan. What the men shafqat qilmayman, shuni bilib ollar. Yeah, what the Man sizni ha, mayli, aytmayman. Chunki bu qizlarga xos ish bu. Shuning uchun aytmayman. Tushunmadim. Tushunmadim man sani ukam. Basharingni zo'raman, нормально gapir ukam. Yo'q, man sizni gapirayotganim yo'q, o'zim gapiryapman. Ha, yaxshi ukam, unda ishlaringni qilib o'tirur. Yo'q, shuni ham noto'g'ri qo'yib yubordim obunachilar. Endi mana buni buzib tashlashimiz kerak obunachilar. Okey. Братан, oyna yo'q-ku. Berdim, inventaringni qara. Ha, bor ekan, uzr, братанчик. Siz o'zi hech nima unutib qo'ymas ekansiz, a? Man hech qachon unutmaganman, unutmayman ham, unutmayman, hech unutmaganman, ukajonim. Rostdanmi? Yo'q. Yo, ha, yoki bexosdan bo'lsa kerak, a? Shunday. A, короче, endi oynalarni qo'yib chiqamiz, obunachilar. Mana. Okey. Yo, братан, uyingiz bitta faqat tomini qilmay qo'yurdim. Ya, nima qilyapsiz? Короче, A, братан, keling, qayerdasiz? A, братан, keling. Ya, Короче, ukam, man mana buni tomidan bitta ko'raychi. Tomini. Ha, братан ga man faqat tomon yopganim yo'q-da. Ha, qiziq emas, tomini yopasan, boshqa joyini yopasanmi, mana. Вообще, qo'ya sizga, братан. Voy, Mana man sizga yo'l qilib beraman. O'ting. O, братишка, chiqib bo'ldim-ku. Mana bitta yo'l qilib beraman. Voy, xudo, meringga ozgina bitta blok tushib ketdi, shuni o'zing qo'yib qo'yarsan. Ha, okey. O, tom zo'r bo'pti. Yo, братан. Ukam, man baland to'g'irlab qo'yman, butun to'g'irlab qo'yman, nima shitini. Okey, hozir to'g'irlayman, братан chik. Shitini mundoq qilib. Ye. Ye. Oh, what the hell? Qani nima qilding ukam? Voy. Obunachilar, mana uni ha, mana qarang, boylar aka. Nima, shuna kirib ketdimi? Ha, mana shundan kirib ketdi. Братишка m, короче, Spider-Man'ni ikkinchi qismini, uchinchi qismini ko'rib olganim. Ha, bir mayli, qarang. Братишка, uy jihozlari bormikan? Yo'q menda. Братишка, ikkita yana anavi ber. Nima bering? Anaqa taxta. Yo'q, bu narsalarni boyim bergan, bunaqa oldim. Yo'q, boyim aka, nima qilyapsiz? Ukam, yotibmanda endi bosh qiyshaytirib, mayli, ukam. E, братан, nimaga bunaqa yotyapsiz? Manda anu bor. Ana man Man sizga senga hech narsa olib kelmayman deding-ku. Ya, Hech narsa jihozlarim yo'q turing. deding. E, братишка, qochsam qurbinam yetmaydi o'zi, ukam, butga. Ha, qochib turaman. Ana olib Братишка, menga qaragin birinchi. Братишка. Cho'mil, братишка, senga, братишка. O'z davrim, mani davrimda mazza qilib yasha, братишка. Братан, bitta gap aytaymi? To'g'ri, братишка, hamma joyi. От души, jigarim, от души lekin. Okey, братишка, братишка, tezlash. Qochib turing. Hozir верстак kerakda. Верстак. Братишка, men верстак, mana yasadim. Rostdan, братан. Братишка, man endi bir братишка, endi братишка bo'lgansan, shuning uchun братишка lik qilyapsan. Ana, братишка. Qo'ying, qo'ying. Qandoq yasab olaylik? Hop. Okey. Братишка, jinniroqmisan? Братишка kelyapti. Давай. Ravvi, Ravvi, tezga, братишка, братишка qochib ketdi. Братишка, qara, братишка. Yugur, yugur. Yo. Братишка ni qara. Kallasi katta, o'zi kichkina, братишка. Yo, Yo, братишка. O'ldirib yuboramiz. O'ldirmas, братишка. O'ldirib yuboring, брат. Mayli, sog'. E, onasi o'lib qoldi. Yo, obunachilar, chest yasab oldik. Yo, obunachilar, sizlarni o'rtog'ingiz chest imom etsa, mana shu chest bo'ladi deb ko'rsanglar, obunachilar, chest bo'ladi mana shu. O'shanda gapdan yeb qoladi obunachilar. Mana chest bo'ladi. Chest imom etsa, Братишка, mani ham chestim bor, братишка. Ha, bilaman, siz chestingiz bor. Братишка, eng katta chest mana bunda. Ko'ryapsanmi? Ha, bilaman. Yo, братан, obunachilar, gap man gap yo'q, короче. E, братан, nima qilyapsiz tepaga qarab? Братишка, endi uxlamoqchiman. Bosh qiyshaytirib uxlasa bo'ladimi? Братишка, chiq uydan. E, xo'p, man obunachilar. Obunachilaringga gapim bor. Voy. E, o'zi bo'ldi, давай. Voy, kallangga oyog'im, yana bitta senga. Xotini. Ya, hali tasavvur yaxshimiz, neraga? Man, короче, sizni akangizmi, opangizmi, singlingizmi, buvingizmi, короче, o'shanga uyqu urib berdim. Ha, rahmat, Rafi. Bo'ldi, ketaversan, boshsa. Okey, ket. E, urmang. Братишка, senga gapim bor deb turman. Братишка, menga qarab ol. Oh, Братишка, короче, obunachilaringga obuna bo'lsin, kanalga like bo'lsin, manikiga ham kanalga like bo'lsin, короче. Ha. Mani 77-qishlog'imni sidini kommentariyada yozib qoldirib qo'y. Xo'p. Братишка, zo'r sakrayapmanmi? Ha, biz zo'r sakrayapsiz lekin. Братишка, endi man sakrash to'g'arilarga boraman deb, братишка, endi zo'r sakrayman, endi mandan o'rganishsin, братишка, endi. Ha, xo'p, man ketdim. Anu, короче, man ketdim. Братишка, man anu emasman, братишка, endi, братишка, boy beraman, братишка. Men amalaringizni olay. Okey. Братишка, senga berdim, братишка, yana bitta uy qurarding-da, братишка. Man kerak emasdi. Men, братишка, bo'pti. Sog' bo'ling. Man bilan obunachilar tashlab yuboraman. Okey. Lekin obunachilar, manga hoy qo'yman, lekin mana buni solib qo'yamiz mana bu yoqqa. Endi bu изумруд sotsa, вообще ko'p pul bo'ladi, obunachilar. Короче, obunachilar bilan xayrlashim kerak, obunachilar. Yo, obunachilar, xayr, sog' salomat bo'linglar, obunachilar. Keyingi videoda ko'rishguncha, obunachilar, xayr, obunachilar.